Muhabbatdan so'z ochsangiz, onadan boshlang. Chunki onasini sevmaydigan farzandning muhabbati yolg'on bo'ladi. Onajon, siz aytib bo'lmas, ta'riflab bo'lmas muhabbatsiz. Sizning mehringiz oqib turgan daryoga o'xshaydi. Hech qachon kamaymaydigan, hech qachon tugamaydigan mehr. Onajon, sizni nega yaxshi ko'ramiz? Chunki go'zallar ichra xushro'yimsiz. Ey oy, seni nega yaxshi ko'raman? Chunki sen onamga o'xshaysan-da, yakkayu yolg'iz va tanhosan. Insonlarning barchasi, hammasi oddiy suv. Siz qalbim malhamisiz. Zamzamimsiz, onajon, shukrona kunlaringiz muborak bo'lsin. Kayfiyatlar yuqorimi? Bitta guldiroz qarsak chalib beramiz. Ko'p yashanglar. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Onaning ta'rifi-yu mehri boshqacha. Kirsa hamki hatto 90-100 yoshgacha, ona bor hayotda yashash boshqacha. Yashaydi onamiz bizlarni o'ylab. Tunu kun Xudodan baxtimiz so'rab. Onasiz qolganlar to'ymaydi yig'lab. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Odamda martaba, obro' bo'lsa ham, qo'lida millionlab puli bo'lsa ham, yonida otasi hayot bo'lsa ham, ona bor hayotda yashash boshqacha. Onalar doimo hurmatda bo'lsin. Farzandini baxtini albatta ko'rsin. Yetimlik dardini azobi qursin. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Yetimlik dardini yetim biladi. Uning bu dunyosi bir kam bo'ladi. O'zidan o'tganini o'zi biladi. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Onangiz umriga umr tilayman. Bir umr tuganmas baxtni tilayman. Onasi yo'qlardan uzr so'rayman. Ona bor hayotda, onajonlarimiz bor hayotda yashash boshqacha. Assalomu alaykum.